غرباء. Odamlarning qasdi bormi yo'q? غرباء. Xuddi qismat bir hazil qilib, menda qolgan o'chini olganday. غرباء. Birodarim zindonda qolgan, bu ham kamlik deganday yana sijillardan singillar yozgan, bu ham kamlik deganday yana sijillardan singillar. Bekatmanmi bilmayman ona, g'amlar menda to'xtayveradi. Alamlarning qasdi bormi yo, kunda ming bor yo'qlayveradi. Tirikmanmi bilmayman ona, go'yo yurak urmayotganday. Men dunyoga kulib boqsam-da, dunyo menga kulmayotganday. Nima bo'ldi bilmayman ona, ahvolimga tushunganim ham yo'q. Ichim yonib ado bo'lyapman, yuragimga tushganday bir cho'g'. Yaxshimanmi bilmayman ona, bo'g'zimda tosh turib qolganday, xuddi qismat bir hazil qilib, menda qolgan o'chini olganday. Dardim bordir tinglasangiz ona, birodarim zindonda qolgan, bu ham kamdek deganday yana sijjinlardan singillar yozgan. عيشنا غرباء تهفو نفوسهم نحو السماء. غرباء، غرباء عاشوا دنيانا غرباء، غرباء صار.